Bu dünya ötüp ketadi. Dünya hammadan qoladi. Dünyadagi eng manfaatli zikirlar shular. Al-baqiyatus solihat mana shular. Ya'ni boqiy qoladigan solih amallar mana shular. Oxiratda foyda beradigan. Va keyin ko'pincha masalan soqol haqida gapiraverib ancha-muncha inson soqol qo'yishiga sababchi bo'ldik deb umid qilamiz va tabiiyki beg'araz gapirardik. Va ajoyib bir qavmimizda yaxshi insonlar ko'p. Ba'zilar aytibdiki, xuddi menga qarab gapirayotgandek bo'lib gapiraverdi, gapiraverdi, oxir qo'yib yubordim degan insonlarni eshitdim. Alloh subhanahu va taolo ularni mana shu himmatlariga, g'ayratlariga o'zi chiroyli mukofot bergan bo'lsin. Ana o'shani qatorida goh-gohida aytib qo'yganman, yanada bir kimlargadir yoqmasa-da aytamizki, duo qilishni o'rganish kerak. Xususan 50 yoshning tepasidagi odamlar yoshi ulg'ayib qolganligi uchun o'zini urug'ining ichida bo'lsa ham, mahallasining ichida bo'lsa ham, sekin-sekin duoda o'rtaga chiqishni boshlaydi. Duoni siz qiling, katta ekansiz. Qani duoni siz qiling deb duoga so'z berilishni boshlaydi. Qayerdagi duolarni o'zining ichidan to'qigandan ko'ra inson qiynalib yurib, yoki sen boshqa bir odamlarga taqlid qilgandan ko'ra tayyor mana payg'ambar aleyhissalom duolarini qilgan yaxshi. Ham duo ijobat bo'lishiga yaqinroq bo'ladi, ham ma'nolarida biror xato kamchilik topmaydi. Yosh kattalarning duosini yoshlar ichida yuramiz, baribir yoshlar tanqid qiladi. Mana hochaga mana deb duo qilib qo'ydi. Mo'g'ol mana deb duo qilardi, bo'n qara deydi. Duosini tanqid qilishadi. Ha, hatto ba'zi insonlar o'ylanmasdan chiroyli chiqsa bo'ldi qilib turib bir xato duolarni qilib qo'yishadi. Yoki sen bir dinda to'g'ri kelmaydigan narsalarni aytib yuborishadi. Mana payg'ambar aleyhissalom duolarini yodlab olinsa, ikki qator, bir yarim qator so'zlar bo'ldi. Birinchidan ijobat bo'ladi, ikkinchidan tanqidga uchramaydi. Sunnatga muvofiq duo qilgan bo'ladi. Va hamda sunnatni savobini oladi. Sunnatga ergashganlik savobini oladi inshaalloh.